Assalomu alaykum, hurmatli bog'bonlar. Bizni 1 yoshli ko'chatlarimiz 2025-yil 5 15 noyabr sanasiga ko'chirib, сразу egasini oldida ko'chirib beriladida, sotishga tayyor holatda. Zaxira ko'chatlarimiz yana bor. Hammasi sotilib ketmadi. Hozirgi o'rigimiz Tsunami o'rigi. Mana bugungi sentyabr 24 sanasida agar joyida qolib ketsa, shu bu yil hosili bor mana Tsunami. Banderkot ham shu, Yuna ham, Pritsa o'riklari ham xuddi shu holatda mana. Mevali uchtali mana mevali ko'zi bor. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, inshaalloh. Ko'chatlari bor. Son chegaralangan. Tsunami ko'chatimiz juda kam. O'riklarning ichida hozirgi vaqtda селекционный o'riklarning ichida eng ta'mi zo'ri.